Xullas, to'y bo'layotganda ben o'zlariga jipillash emas, katta bo'lib qoldik, yoshlikda qoldik. O'zi asli erkak o'ynamaslik kerak-ku, endi zamon talabi. Скромный o'ynaymiz, так mashinadan ortig'iga o'tmaymiz. Buxorocha surxoncha qilib qaltirab, odamni sharmanda qilmanglar, haymi? Senlarni hammangni bilaman. Maktab paytida ham shu serquyosh tekinda ham ovozingni bilaman. Yorib yubormaysan. Buzuq traktorga o'xshaydi. Qo'shiq aytaman, tudim tudim qilaman deb o'zimcha boshda o'rtman. Chunki qo'shiq aytmaymiz to'yda. Ko'zlaringizga. 21-asrda bolalarimiz dadam davrida o'rgan ichib olibdi, artist dangillach. Artistlarga hurmat qilinglar. Ichamiz, to'ydan keyin bitta uyga to'planib, такой mazani qilamiz. Ammo bitta ham artistga tegmaydi, ichib olib to'palang qilma. Artistlar! To'y ertalabgacha bo'ladi. Kattan kim? Tinchlikmi? Kattan kim? Sen. Yo'q. Sensan katta. Yo'q. Ertalabgacha bo'ladi. Bo'lmasa ketmaysan, tushundingmi? To'y bo'ladi. Dakansa!